Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 28-dekabr haftaning yakshanba kuni 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatamiz. Bular narxi nech pul aka? Bular bambuka, tepapas, stroyka. Tepapas bambuk aka, materiali 45 ming so'm ekan. Pachkagami? Pachka. Donaga nech pul? Donaga ham bir xil aka. Dona pachka narxi bir xil 45 ming so'mdan. Razmeri nechidan nechigacha? 48dan 54 gacha tushaveradi. 48 dan 54 gacha tushaverar ekan, standart bo'lar ekan bu razmeri. Bular ham bir xil narsami? O, bular ham? Mana bunaqa ranglari ham bor ekan. Mana ular. Bular nech pul? Bular 50 ming so'm, pachka dona bir xil keladi. Bular 50 ming so'm ekan. 52 gacha tushadi bular. Bular 48 dan, 48 dan 52 gacha tushar ekan. Razmeri. Standart bo'lar ekan. Telefon nomeringiz nechi? 90lik, 90lik 550, 550 4910. 49 10 ga aloqaga chiqaverasizlar, mana shular kerak bo'lsa. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor ertalab 7 da boshlanib, kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. Qo'qonning bozori bas, bu Qo'qonning bozori bilan bu bozorning o'rtasida 10 kilometr yo'l masofasi bor.